Hammaga salom berdik do'stlar. Bugungi roligimda sizlarni ko'rib turganimdan g'oyatda xursandman do'stlar. Ancha tanaffus oldik, video chiqara olmadim do'stlar. Ming bor uzr. Hop, bugungi roligimiz do'stlar, Mi telefonni qanday qilib tez ishlatsa bo'ladi? Shu narsani o'rganamiz do'stlar. Sizlarga foydali, kerakli narsa, ajoyib narsalarni chiqarib boraman do'stlar, xudo xolisa. Hop, videoni boshlashdan oldin do'stlar, ben kanalımı abone bo'lishlaringizni istayman. Podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosishni ham unutmanglar do'stlar. Hammalaringizga rahmat. Videoni boshlaymiz unda do'stlar. Mana mana shu men telefonim do'stlar, juda sekin ishlayapti. Qotib ishlayapti. Pamyatda narsa to'lib ketibdi. Mana shuni tez ishlaydigan qilmoqchiman do'stlar. Hop. Birinchi qiladigan ishimiz nasroyka kiramiz. O telefonga kiramiz do'stlar. O telefonga kirgandan keyin mana shunga bosamiz do'stlar. Versiya menyu deganiga. Shu versiya menyu deganiga 5-6 marta bosamiz do'stlar. Hujum endi ochilgan. Bu yerdan qaytamiz. Hop. Rasishchani nastroykaga kiramiz do'stlar. Bu yerdan hop. Dilya razrabochikka basamız dostlar. Bu yere kirgandan keyin tagiga tushiramiz dostlar. Animasiya degan nimasini topamiz o'zini. Mana animasiya okon. Mana shunga kiramiz dostlar. Hop, biz animasiya qilamiz. Biz animasiya. 3 funksiyasi bor. Shunga kirib biz animasiya qilib chiqamiz dostlar. Mana qildik. Mana shu. Chovo do'stlar. Biz animatsiya qildik. Endi telefon ishlashini tekshirib ko'ramiz do'stlar. Albatta natijasi bo'ladi. Hammalaringning telefonlaringda bo'ladi bu narsa. Bundan oldingi roligimda Samsungda ko'rsatgandim. Hozir menikini tayyorladim do'stlar.